Barchaga assalomu alaykum aziz darslar bilan xor fahmat. Qadrli boks muxlislari, Qudratullo Abduqahhorovning navbatdagi jangi, ya'ni 18-oktyabr kuni Filadelfiyada Luis Gallazoga qarshi jangiga ham oz fursat qolmoqda. Xo'sh azizlar, bugun biz sizlar bilan Qudratullo Abduqahhorov agarda Luis Gallazoga qarshi jangda g'alaba qozonsa, nimalar bo'lishi mumkinligini sizga aytib o'tmoqchimiz, ya'ni taxmin qilib o'tmoqchimiz. Birinchi navbatda agar Qudratullo Abduqahhorov Gallazoni mag'lubiyatga uchratsa, uning Amerikadagi nufuzi oshadi va uni ko'pchilik tanishni boshlaydi Amerikada. Shu kungacha Qudratullo Abduqahhorov Amerikada faqatgina bitta jang o'tkazdi va ikkinchi Amerikadagi ikkinchi jangdayoq Amerikalik sobiq chempion Gallazoga qarshi jangda g'alaba uni Amerikada ancha tanitib yuboradi. Qudratullo Abduqahhorovning mashhur bo'lishiga yana bir omil bo'lib xizmat qilishi mumkin bu. O'sha Qudratullo Abduqahhorov 18-oktyabr kuni ringga ko'tarilsa, o'sha jang oqshomining asosiy jangida 79 kg vazn toifasidagi WBC chempioni Aleksandr Gvozdik IBF chempioni Artur Bitrevga qarshi ringga ko'tarildi va ushbu jang birlashtiruvchi jang bo'ldi. O'sha asosiy jangdan bitta avval Qudratullo Abduqahhorov ringga ko'tariladi va o'sha paytgacha bemalol arena muxlislar bilan liq to'lgan va juda ham ko'plab amerikalik muxlislar Qudratullo Abduqahhorovning janglariga bevosita guvoh bo'lishi mumkin bo'ladi. Luis Gallazoga kelgan bo'lsak, Luis Gallazo juda ham tajribali bokschi va uning statistikasini avvalgi videolarimda aytib o'tgan edim. Luis Gallazo mashhur bokschilardan Ricky Hatton, Amir Khan, Kid Turmanlarga qarshi ringga ko'tarilgan juda ham tajribali bokschi hisoblanadi. Meni shaxsiy fikrim Qudratullo Abduqahhorov agarda 12 raundlik jangga asosan jismoniy jihatdan tayyorlansa, meni fikrimcha Qudratullo Abduqahhorov g'alaba qozonadi. Chunki baribir yosh o'z so'zini aytadi. Luis Gallazo ancha 40 ga ham 40 yoshga yaqinlashib qoldi. Jismoniy jihat unga pand berishi mumkin. Lekin tajriba baribir o'z so'zini aytishi mumkin. Umuman olganda jang juda ham qiziqarli o'tishi kutilmoqda. Xabaringiz bor, kecha 66 kg vazn toifasida IBF chempioni Errol Spence Shon Porterni mag'lub etib, WBC chempioniga aylandi. Hozirda unda ikkita kamar bor, WBC hamda IBF. Umuman olganda jang Errol Spence uchun juda ham og'ir o'tdi va uning nozik joylarini ham biroz ochib qo'ydi desak adashmagan bo'lardi. U ham odam, uy ham nozik joylari bor, nozik joylardan uni ham foydalansa bo'ladi. Qudratullo Abduqahhorovga endi jismoniy jihatdan ancha tayyorlanish kerak, tempni oshirish kerak, tezlikni oshirish kerak. Tan olish kerak, Errol Spence'ning chap zarbalari, chap qo'l zarbalari juda ham kuchli va juda ham og'riqli bo'lganini Shon Porter 11-chi raundda buni his etib qo'ydi. Xo'sh, Errol Spence'ning keyingi jangi Qudratullo Abduqahhorovga qarshi bo'ladimi, buni bilmadim, lekin jangdan so'ng Errol Spence o'sha Deni Garsiya yo'lmasam 69 kg vazn toifasidagi Julian Williamslarni ismlarini aytib o'tdi, ularga qarshi ringga ko'tarilish niyati borligini aytib o'tdi. Lekin men shaxsiy fikrim Qudratullo Abduqahhorov Gallazoni mag'lubiyatga uchratgandan so'ng IBF endi himoya jangini majburiy etib qo'yadi. Agar esingizda bo'lsa, avgust oyida Qudratullo Abduqahhorov Instagramda post qo'ygan edi, o'sha IBF rahbarlari bilan uchrashgan va Errol Spence'ga qarshi jangni tezlashtirishni so'ragan qaysidir ma'noda. Shaxsan men o'ylashim bo'yicha Qudratullo Abduqahhorov Gallazoni mag'lubiyatga uchratgandan so'ng IBF Errol Spence bilan jangni majburiy etib qo'yadi va Errol Spence'ga ogohlantiriladi, kamarni himoya qil, Qudratullo Abduqahhorovga qarshi ringga o'tarishga to'g'ri keladi. Agarda ogohlantirishdan so'ng Errol Spence boshqa bir bokschiga qarshi ringga chiqishni xohlasa yoki muzokaralar o'tkazsa, IBF kamarni Errol Spence'dan tortib olishi ham mumkin. Vakant qolgan kamar uchun Qudratullo Abduqahhorov va reytingdagi keyingi o'rindagi bokschilar, balkim Cassius Clayton'dir, balkim Sergey Lipinz, ularga qarshi jangda ringga ko'tarilib, kamarni yutib olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Umuman olganda azizlar, Qudratullo Abduqahhorovga omad tilab qolamiz. Mashg'ulotlarda ter to'kib o'z ustida ishlab, mahoratlarini oshirib, Gallazo hamda Errol Spence'larga qarshi jangda ajoyib tarzda g'alaba qozonib, o'sha IBF kamarlarini O'zbekistonga olib kelishini tilab qolamiz. Azizlar, sizlar bilan Umar Fahmedov bo'ldi. Bizdan uzoqlashmang. Oldinda sizni ajoyib va qiziqarli yangiliklar kutib turibdi. Ko'rishguncha.